Assalomu alaykum, hurmatli Umidaxon uz kanali kuzatuvchilari. Xayrli oqshomlar. Kechki oqshomda bilasizlar, har doim probka bo'ladi va bu probka holatlarida o'zlaringizni asranglar, shoshmanglar. Hamma narsani o'zini vaqti bor, baribir shu vaqti bo'ladi. Sizlarga xotirjamlik, sihat salomatlik tilab, men bugun Sog'liq 555 magazinga keldim. Aynan bu yerga kelib turishimni sababi Sog'liq 555 magazin nera deysizlar, har doim so'raysiz telefon urib, ina Sevinch Optimda Lochin nomer 1 ni teyinda joylashgan. Hozir esa shu Sog'liq magazinga borish yo'li bilan ko'rsataman. Ina bu yon tarafda Sum, Sumni bu yon tarafida o'zi Lochin nomer 1 deb yozilib turadi и bu yer Sevinch Optim deb aytiladi. Hozir esa Sevinch Optimdagi Sog'liq 555 magazinga boramiz. O'zi bu yerga kelishlaringiz uchun bu yon tarafdan ham kelasizlar. Ina Hamkor bankni teyi tomondan, bu yondan kelsangizlar ham bo'ladi tunnel tomonidan. Bu yerda esa Sog'liq 555 ishlatib yozilib turadi. Hozir esa kiramiz. Kechki soat 6 bo'lishiga qaramay, bu yerda muzikalarni qo'yib qo'yadilar ekan. Hilol aka esa bizani kutib turibdi, ina magazinni to'ldirib, срочно olmasak bo'lmaydi dedi. To'g'rimi, Hilol aka? Assalomu alaykum. Endi sizga mikrofonni bersam, mikrofonni bergandan keyin sizni otashin issiqqina salomlaringiz yetib boradi bizani kuzatuvchilarimizga. Assalomu alaykum. Mani Soliha opa singillarim, hammoqidek duodan qo'llari charchamaydigan onajonlarimiz, hammangiz sog' salomatmisizlar? Sizlar bilan yana bir marta shu Umidaxon o'z kanali orqali g'oyibona uchrashib turganimdan xursandman. Yana sizlarga bu skitkamni asosiy sababi Rajab oyi munosabati bilan, Xudo Aynan. xohlasa, inshaalloh Rajab oyi boshlandi. 21-dekabrdan Rajab oyi boshlanadi. Bilasiz, Rajab oyi eng shu Ramazon oyini boshlanishi oyini bo'ldi deb hisoblanadi. Shuning uchun shu munosabat bilan sizlarga ko'pchilik narsalarimizni arzon qilib berishga harakat etaman qo'ldan Rahmat, Hilol kelgancha. aka. Bugun siz Baholar katta bilan tanishamiz. savobga ega bo'ldingiz, chunki o'zimni tashvishlarim, ishlarim, xayollarim bilan deyvering, ko'pchilik shunning, hammamiz shunning Rajab oyi ekanligini ham hali bilinman ekan, ina Sizlarga siz eslatib qo'yish eslatdingiz. uchun. Bu savobdan bahramand bo'ldingiz. Qo'lini ochish uchun hamma duodan hormaydi onajonlarimiz yana bir marta duo aytib Birinchi qo'yadigan bo'ldi. shu boshlaymiz, inang, shu jaketlarimiz, shu yerdagilarimiz 100 000 so'mdan. Shu jaketlarnimi? 100 000 so'mdan qo'yamiz. Salonga bu yerda ina buni выбор lari bor, ina 100 000 so'mdan berib boshlaymiz shularimizni. Ina keladi, kiyadi, ko'radi, tanlab olaveradi. Keyin ibon tarafda большой мерка larini keldik. Bu narsamiz ikki yonlama kiyiladi, ina bu Bu yon ham 100 mi? tarafi. Bularimizni qarang, 250dan sotverdik, 170dan atib beraman. Ikki yonini ham kiyasiz, bir yoni shu bor jaket. Ikki yandan kiyacaksizdan der 150 dedingiz buna. 170 berib bilaman, 220, 200 oxiri berverdim. Kiyib ko'rsataman, dim chiroyli turadi, ina banani ham kiysangiz bo'ladi. Bizani yoshdagi ayollar ham bemalol olib keladi. Bu большой мерка, размер kichkina emas, ina eng kichkinasi shu Ldan 3XL bor, bemalol kiyib ko'rib, to'y tomoshalara, turadi yangi ekan, yil ey. kuni ham bir xil etib oilaviy kiyib yuboradilar hammaga kiyib. Ban tarafi ina shu bor, bani плащевка. Zo'r ekan lekin. Zo'r, puli dim zo'r narxda, lekin 250 ham, 220 ham sotganman. 170 000 so'mdan berib bilaman, bemalol Rasvetkalari bor kelib. ekan, ey. Расцветка to'rt xil: молочный, qora, коричневый, hammasi. Hali pachkasi bilan toza olib keldim mana. Shu yangi yil kuni xushroq bo'lib kiyib yuradilar deb. 170 ta. 170 000 so'mdan, размер li Ldan 3XLcha, bemalol 54, 56 kiyadonlar ham keladi. Shunda iberdaylaringizni Hilol aka, bularni. Bularimizni qarang, uch qatori bilan, ina yaqqanini keladilar, tanlaydilar. 200 000 so'mdan aytib beramiz. 150 ham qo'yganlaringiz bor edi-ku bular. 150dan bon tarafda bor, hozir ko'rsataman ularni. Bular 200. Bularimiz 250dan edi, 200dan qo'yaman. Ina qarang, yuqorida har xillisi bor ana. Bu yerdagi jempirlarimiz, ina qarang, dim zo'r koreyskiy narsalar, hammasini 200dan qo'ydik bularni. Yengillik bo'layin. Issiqqa narsa. Issiqqina vajlarimiz. Keyin inang. Bu men giyib qo'yganni kalta xilisi. Ichini ko'ring mana zo'rliqini. 280, 250 sotvadik. Mana ham 200 dan qo'yib beraman inang. Ichi 200 mi? issiqqina. Bu kalta xilisi. Inang. Bu kalta xilisi. Yenglaridan ham Yenginde, ilovasi bor yakasında ekan. Bor. Buni ham 200 dan beraman ana. Kelaveradilar. Giyib ko'rib olaveradilar. 50 dan 54, 52 razmerlar bor. Bunday 60 gacha emas, 56 gacha razmeri. Keyin bu meni enimdagi shuni o'zi xilisi ina. Ajoyib Issiqqina. ekan. Ajoyib narsa. Siz Izzat duribmisiz gunim bilan? Yo'q, shuni giyib qayta izzat issiqqina durdim. Zo'r ekan. Bularimizni ranglari bor. Shuna qarasi, ichi shuba bo'ladi mana. Mana 320, 300 sotib 280 dan atib beraman. Ina bu korishnoy xilisi. Ina. Buni ham ichi shuba bo'ladi ina. Razmerlari buniki ham 50 dan 56 gachakli razmer. Dim katta razmerlarga emasdi. Shu ulli katta razmerlarni ishlanglar deb ko'p aytdik. Ina shularimiz 280 dan, ina bo'lmasini 250 dan atib beraman buni. Buni yenginde yo'q. Buni yenginde yo'q. Lekin issiqqina. Issiqqina velvet, buni ichi nachosli bo'ladi. Buni 250 dan beramiz. Buni 280 dan atib beraman ina. Buni ne kilolarga? Bularimizni ish yerda qolgani. Yine 380 dan da avvalgi safar ham 350 dan sotib bo'ldik buni. Ish qolganini 340 atib yana ham 10 ming so'm qaytib olaversinlar. Bu da 340 dedingiz, 300 deysizmi ekan demedim. Endi hamma hammadan emas, sizda bo'ladi uning. Agar rozi bo'lsangiz 300 Raziman shu onajonlarimiz uchun. Ana 300 ming 300 ming so'm. So'mdan hazzat kiysinlar. Duo etmang. Ava, ish yerda ina qolgan o'zi imondan birisi qolibdi ina. 300 ming so'mdan 300 ming ina. So'mdan ina. Hali buning narx yo'q, ina hozir video davomida tushirdik mana. Men endi shu Rajab oyi munosabati bilan qaytib beraman deb edim-ku. Shuna bo'lsa ina hazzati Darrov foydalanadi Umidaxon shu yerda deng. Ava, siz uchun shu siz orqali shu keladi obunachilarimiz uchun. O'zing Nima uchun 300 ming so'mdan qo'yanimni yana bir aytaymi? Tun men to'g'risi kommentariyada yozib ham o'qib ham bo'lmaydi meni telefonimda. Keyin shuni xo'jayinimni telefonimda bir nima uchundir ko'zim tushdidan o'qib chiqdim men. 150 komment bor ekan. A shundan men negativ fikr ko'rmadim shu yerda. Hamma onajonlarimiz duo etibdilar. Shularni shu duoyi xayrlari narsa shu narsani yana shu yerda qolgani menimcha bu yerda 50, 52, 48, bir 54 ham birisi bo'lishi kerak. Gelinglar dar onajonlar. Ha, keling yangi yilda hazrati giysinlarni. 300 ming 300 ming so'm so'm o'zi yo'q edi bu narsa. Sizlar uchun beraman. Shu sizlarni duoyi xayrlaringiz uchun. Dim so'nib to'g'risi o'zim bir ko'zlarimga yosh keldi. Shu darajaga xursandchilik, bu narsani tasvirlab bo'lmaydi. Yo'q, o'zga narsa bu. Boshqacha bo'ladi ekan. Ko'chada yurib o'tirgan bir onajona duo eting meni desam, qalbimdan shunday duo chiqmaydi baribir, chunki sizni bilmaydi-ku. Ha, lekin keyin shu ko'rdimdan o'zim rasmiyni aytdim. Keyin yana hava, yana shunday nayimizdan, bu yerda bir ikki vajimiz qolgan. Shulardan sizlar uchun yana shu narsamizdan yodingizda bo'lsa bundan ham dum ko'p sotdim. Shu narsani ham 200 ming so'mdan aytib beraman. Oxiri 250 qo'yvadik-ku. Bir ikkisi qolgan bu yerda ina. Ishisi ina ishi 56 58 razmer qolgan. Ichi bilan oxi bang. Buni ichini, o'zini ishi ustini o'zini 250 dan sotvadik yodingizda bo'lsa. Ishini 200 ga beraman. Bu go'ynaklarimiz 250 lik edi, 200 dan reklama qo'yadim qo'ying. Ularni ana baring 180 atib beraman. Ina o'zim ham shu giyib qo'yganim ham shu narsada. 180. Imunda vibrlari bor. Ina ishi ikki qatorimiz. Shu 180 dan tanlab keladilardan razmerlari bo'lsa. To'g'risi go'ynaka akkami ko'rishuv bor, pancholar ko'pakka turibman-ku, go'ynaka uncha nayam bo'lmay turibdi. Shuning uchun shu yerda hozir qolganini 180 dan beraman ina. Keyin bu naturalka tilqilarimizni shu yerda bularni ham bori shu. Avvalgi safar ham pul bahosini aytmabsiz-ku deb yozibdilar kommentariyada. 350 sotilingan 250 dan shu naturalniy tilka axir biladilar o'zlari. 250 ming so'mdan shu yerda qolganini berib beraman ina. Gelib, ko'rib olaveradilar ina. Shu yerda ko'p bo'lsa bir necha bir 10 ham chiqmaydi, 7-8 bor ekan naturalniy tilqilarimizni. Ana bularni ham 250 ming so'mdan gelib, yaqqanini razmer bo'lsa giyib ko'rib olaveradi. Bularni 180 dan ina enimdagilar, bu yerda ina vibrlari bor, ina. Bular 180 dan. Yaqqanany şu köýneklerimizni gelip 180 ming somdan həzzəti Yangi yilda giyib yuridilar. Beraman. Hali yana ham chiqararmiz. Allah xudo xolasa inshaalloh gelip tamam. 19'u bugün kilalapga ungacha alıp alıp taşasalar gelip giyip ko'nglingiz jo'shib, duoni xo'sh ro'ydan yana bir qator yazsalar. Qarang esa endi yana ham sizga zo'r nabaring, zo'r yana bir variant. Shu narsalarimiz inang, shularimiz 450 dan 400 berib o'tirdik oxiri. Ina dim xo'sh ro'y duradi. Razmerlari bor. 350 dan olaversinlar gelip tanlaganini inang ibuajam dim xo'sh ro'y ina. Bam shuba yakası variantı. Maloshnisi, qarasi, hər xil svetləri bor. İnang işörə gəladi. İşördən tənləb bir adadan 350 ming so'mdan eninə bolsa alıb giyib görüb ketəverədi ana. Yaqqanını gəlib aladılar. Yaxşılab düşürük. İnə bular yengillik ekan bular. Evet, bularımız yengillik gəlib üzü satılıb. İndi yaxşı ilə Xudo bexisab şükür. Köpçülük klientlarımız danam, gələvərədilər reklamasından. Keyin bu variantlarımız ham taza gəldi. Bu yaşlarımız, qızlarımız yenə təşkillər boladı, nələr boladı. Yaman bu kamimi? Xitayının nərsəsi, işləb çıxarış və cəməz. Xitayniki gəlib, giyib, görüb, tənləb, yaxşı alavərədilər. Yenə Xitayının vəci 1XL, L bilən 1XL bu. Neçədən bərdiniz? Razmerləri. 350-dən bərib oturverdim ana, yenə 20 ming so'm qaytib 330 bərəmən. Bu 380-dən qaytib bərgənim 350 bərib oturam. 330 atıb alaversinlər. Bu xatarımızdakilər yenə. Bunlar ham şunun bahadədir. Bunlar ham şu qaytib alaverədi. 350-lərdəndir. Bunu ham qaytib bərə sana. Bu şubalarımızın həmməsi stoyka yakalı. Bunlar ham Xitayniki gəlib, giyib, görüb, içi dublyonka xeyli yenə. Alaverədilər. Keyin yuxarımız ana, kardiganlarımız pəstə yana göstərdim axır. Razmerləri 50-dən 60-a çəkli, 58-ə çəkli bu. Gəlib yenə ulardan həmməsindən iş orada pəstə qoyub qoyma yenə. İşinin nərsələrimiz kalın, angolka var. 200 ming so'mdan xarid etəvərədilər anacanlarımıza. Bayramda birini öpərsələr, həzzətib, sönüb, dua etib, giyədi fərzəndlərini. Keyin yenə bu yerdəkilərimiz yenə 150-liklər bunlar yenə. İşləri maçosluq ilə bularla. 150 ming so'mdan bularımız yenə. Gəlib yaqqanını tənləb halasa 150-likdən, halasa 200-likdən, halasa yenə şubalarımız. Keyin bu balşibelka razmerli yenə bularımız yenə toxtamı satılıb durdu. Bunlar ham gəlib halan adam gəlib bundan içlərini şuba kumuna issiqına buladı. Bularımızdan şu 350-dən ətib bərəmə. 5XL-dan 9XL-ə çəklisi. Bu nərsələrimiz 280 satılıb dururdu, 250-dən alaversinlər yenə. Bunlar ham həzzət satdınız. Zor nərsə, həzzət giyədilər. Toy sezonu hazır. Toylar əcəib. İçini açız. Qalın. 250-dən alaversinlər. Yerimizdəkilərin həmməsi 250-dən yenə. Yenə aşılar nə varsa gəlib yenə ibimiz ham şuba, kostyum bu. 250. 250-dən. Bularımız içi yine bularım issiqqına yine. Mexi 250. 250 ming so'mdan. Dım yaxşı gəldi şulayın. Dım əcəib. İçləri mexli bu. Issiqqına yine əvvəl nəni kojalanın içi mex olmasaydı ko qışda giyib bo'lmaydi. Hozir uzunlan ekan. Hozir yine içi mex hazatib giyaveradilar. Ne tanlamaydi. Quri kattalar emas, yoshlar ham dua etadigan bo'ldi hozir hilolat. Arzon bersangiz. Ko'pchilik farzandlarini olib beradilar, ku gelib farzandlarini olib beradilar. Kurtkalarimiz, işorda balşi merkəmizin qalğanı şu yenə. 450-dən axırkısını qoyuverdik əvvəlki sapar. İndi işorda 4, 6, 8, banı 10 danası var ekan. 400 ala qoysunlarına. Şulanı mı? Avam. Katta razmer, şu 58, 60, 56 razmerlərə boladı onları. Bulanın teyindəyi. Pəsindəkilərimizdən bir-bir qalğanlar bunlar. İbimizdən yenə bir dana qaldı. Buna rasa satdıq ya əvvəlki səfər reklama qoyan. 300 ala qoysunlar, ana 350 satverdik bunu. 300 ala versinlər. Bundan bayına, 300-lük mü olar şunda? 300 bərə versinlər avan. Aşılarımızını. Ki İban tərəfimizdəkilər bir alıb göstərməm, dım zor nərsə. Muny повтор, повтор dym köp satdyk bulardan. Qani, buni zo'r satdingiz men auditoriyama. Giygan bo'lsangizlar, kommentariyada yazinglar. Ava, giyganlar yazinglar. Avvalgi Ko'pincha safar ham kommentariyada ko'p отзыв larni ko'rib sotganmiz. o'tiradilar, lekin Hilal aka hamma narsa sotmaydi o'zi. Neş qilib giyen adam rahmat aytib, indi tikinlari mayda tikin-ku, ya'ni dim iri emas. Ko'p iri tikinlari, ya'ni yig'nalib qoladi yuvganda. Shuning uchun o'zim ham bu safar ko'pincha mayda tikilingan narsalar olib keldim. Giygana ko'ra bir hazratek giysinlar deb. Yaqalari ham pushistlardim ajoyib. Norkasi o'zida ina. Yangi olinadi. Har doimgidek yangi olinadi. Tikilishlari zo'r. 550 dan berib turardik. Bundan ham 500 dan aytib beraman ana. Yanında ham ana yoqasi. Yanımdakimizdan az qaldı. Onu qaytib beraman. Ine, bundan ham az qaldı. 470 aytib ala qo'ysinlar. Shu da buni 3-400 qaldı. Zo'r kelibdi buni yoqasi tumalaq. Issiqqina narsang. Dim zo'r. O'zi kurtka olinglar, hazatib jonlaringizni Jonimni rohati. hazi-ku. Ichinglaringizdan bir yipka vaj bilan kiyib ketaverasizlar. Ava. Qat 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 kiyinishlaringiz shart emas. Shu bilan so'qishmay yuraverasizlar. Issiqqina vaj. Shu yerda buni ham qolgani endi kurtkalar bilasiz o'zi qachondan sotaman. Reklamalardan ko'rib. Keyin bunda men onajonlarimiz uchun yana bir ajoyib ne ine. Shu yerda 400 qoldi bu shubamizdan. Dim zo'r. Jemperning Qalin bahosi qalin, issiqqina Uncha o'zi so'm. tutib ko'rasan. 450 dan sotib buni ham 350 dan qo'yib beraman. Duoda qoldingiz Ine. endi siz Rajab Lazzat giyadilar. Necha razmer giyadi onlara bo'lishini aytaymi? Ko'pchilik shuni qarab o'tiradi, necha razmera bo'ladi u deb. 52, 54 giyadi onam bo'ladi. 50, 52, 54 tacha giyadi onlara bo'ladi. Gelib hojonalarimiz ine umradan kelgandan keyin chiqqanlari bilan o'tirishadilar-ku birga borganlar yeyib bilan. boradilar. Ha, gelib shular bilan bir o'tirishganda bir xushshay oppoq bo'lib turing deb shunday narsalarimizdan kelib xarid etadilar. Jempiringizdan yaxshi-ku, kuchga ochmaydi. Xo'shroy narsa. Issiqqina, icham ine. Dim o'zing Uzun seni emas, spralab dizdan o'tib yotqadim. turadi. O'rtada ekan. Zo'r. Ish qilib hamma Bo'ynam yine yopilib turadi ro'mollaringizni Стойка o'raganda. yaqa. Shu basam hech balo olmaydi. Hazatib yuvib, manimcha kir mashinada qilib ham yuvib kiyilaveradi. Hilal aka sizlarga shunday Hech narsa xo'shroy narsani bo'lmaydi. arzon narxda berib turgani uchun To'rt men esa narsa, tushirib to'rt turganim narsa. uchun men ham duo aytib qo'yinglar. Avang sizni Eng- ko'p duo etadilar. Men shu Rahmat, siz duolarga do'yimman men. Uyda o'tirib shu bizani shunday aytib turibsiz deb. Keyin ishlarimiz ina shunday. Keyin yana bir zo'r narsalarni ko'rsataymiz sizga. Ina Bu ham katta razmer shu ekan, narsalarimiz katta-katta razmer. Ina 750 ham sotganmiz, 700 ham sotganmiz. Ina. Ko'p qolmadi bulardan. Zo'r ekansiz Bir bulardan. 5-6 qoldi. Nechadan berasiz endi? 650 ham demman, 600 dan beraman. Gelib, agar razmerlari bo'lsa, giyib ko'rib olaveradilar. Ina, imondan bir zo'ri bor. Buni ham shu 600 mi? 600 beraman. Qarang, Ajoyib. o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rib turibsan. Baho beraverasiz. Zo'r. Ajoyib. Bu ajlarim man o'zi ko'p emas, shu har qaysidan bir-bir qoldi ina. Qoradan Aytyapsizlar, bir reklamasiz sotib tashlabsiz Hava, darang. reklamasiz sotib Foydalanib sotib darang tashladim. meni kelmaganimdan. Izini ya. Avvalgi reklam Sotgan beka. o'zi bir reklamani qo'ysamdan bir oygacha ham odam to'xtamaydi. Ana. Kelaveradilar. Yana sizni reklamangizni effekti bormi deb so'rab turadilar. Yo'q, Yo'q, effekti, man ina. xudo behisob shukur. Alhamdulillah, shu qo'yamanmi, ertangisi yugurib keladilar. To'g'risi, mening bir qog'ozlarimiz ertangdan ariyona o'tmaydi. Shu Ajoyib. birinchi, ikkinchi kunida ketadi. Dim Shu xo'shroy nomini yaxshi ko'rsatgan narsalarni bo'lsam, aytyapti ina Hilal aka. shu Qarang, ketadi. imini aytmadingiz narxini. Bormi shu 650 Bu mi? vajimdan akkalib, ham sotib ham bo'ldim, birdan ham bir-bir qoldi, hozir ko'rsataman. Ulli razmer. Bu ham ходовой yaxshi narsa. 60 razmer giyadonlara keladi bemalol. Aytmay yuboracaksiz buni qimmatroq sotaman deb. Ine, hozir ko'rsataman. Ine, shu vajimizdan 700 dan ham eng oxiri 650 dan berdik. Buni ham beraman 600 dan. Ine bemalol 60 razmer giyadon odam bo'ladi. Enamlar duo aytadigan 7 bo'pti. XL, 8 XL qoldi. Ine 2 seri, bir qora, bir korичневый qoldi. Zo'r svetlari bor Uspet ekan. etib, onajonlarimiz darrov kelinglar. Bilaman, pensiyalarni ham olib, ham arjani kiyib qo'yibsizlar. Shu arjadan olinglar da yugurib kelinglar shu. Hezzatib giyinglar deng. Ava. O'zlaringiz so'nib o'tiringlar deng. Ava. 70 yoshga girgan enamlar, masalan, 80 yoshga girganlar bor. Ava. Sizlar Xudo yoshlaringizni behisob hammaga shukur. bersin. Shu keladi 80 yoshina kirganlar ham kelgan. Seni gördük, şu Ümidaxanın nəsində deyib. Bu nərsəmisiniz? Lekin bu yaşlarınki. 550-dən sat verdik. İş orada bu vəclərdən bir-bir kaldı. 500-dən bərəmən bunu. 600, 550 sat verdik. Bunu 500-dən bərəmən yenə. Yenə. Gəlib bemalal xəridə tərədilər. Şubaları zor nərsə. Həzəti giyədilər. Ki ina bu nərsələrimizdən həm poftor, həzəti giyib, dım giyən adam rəhmət aytı kitədir. Gəlib yenə karındaş doğan çıxan pıqalları bilə aladılar yenə. İş orada yenə bulardan razmerlərindən hələ var ekən. 450-dən ətib bərəmiz iş vəclərimiz həm dım zor nərsə. Bunu səl uzun rakam bana, bunu şu 450-dən bərəmə yenə. İş orada bundan ham 4-5 kaldı. Ki indi yukarıdakı şubalarımıza gələmiz yenə. Variantları hər xil yenə 1, 2, 3, 4, 5, 6 xil variant var ekən. Rəngləri həm görüb durubsuz, hər xil, hələ yenə arkalarından buna rəngləri var yenə. Hər xil seri, maloşni, kara, bunun arkasında maloşnisi bana, bunun ikində yakaları, hər xilliləri var. İşlarımızın həmməsini 650-dən axırkı baha bərk durədim. Yenə şu nədən görüb gələnlər üçün 50 min som yenə qaytamandan 600. Karan yenə sizə Ümidaxan iş orada qalan göynəklərim yenə. İş nərsəm 250-200 satılından bunam bərəmə. 150-dən yenə iş ora gələdi dan tənləb. Şula 150 min somdan alan yenə. Bu nərsəni bizə öz həm o trenddə satadon vəç. Yenə həmişə iş orada qalğanı 150 min somdan işi göynəklərimi yaqqanını bərə bərəmən yenə. Ana. Gələ verəsilə. 150-dən ekən. 150 min somdan o göynəklərimsə. Ki indi yenə gələsiz. İş orada bizəni kardiganlarımız var yenə. Qalğanlarını bedası qoyubma. Yenə. Yenə bir yerdəkilərimiz yenə. Bu kalın xilisi əcayib. İçini yəni bu deşi angolkəsini kalın xilisi yenə. Hər xil vibrları var. 50-dən 60-a çar azmer. Tikilişəm zor, şunun giyədə eninə həm yeri çox acayip olub, özü razmer gəlib duradı. Bunlarımızdan 320, 300 satdıraq, 280-dən bərəmən. Gəlib, görüb, giyib, alıb, görüb ala verədilər. Yəni, angolkəsi yipqa xilisi məs. Kim bu yan köçədə görsətkənəm. İmında yenə bir modelimiz var. Bunam içi, şunda yenə şubalı. Gördünüzmü? Razmeri, kətdə razmer bunam. 50-dən 58-ə çəkiyə. Bunu 350 satıb duruyorduk, 300-dən bərəmən bunu yakalarını, puşistlərəm, başqaça. Yenə. Deməli, gəlib giyib görüb, özəri bəbir gəlib görüb ala verədilər. Halasala, anacanlarımız üçün dım zor nərsə. Keyin koftalarımız, yenə angolkə, kalın xilları, yenə 160-150 bərk duruyorduk, gələdilər, yakkanını 140-dan tənləb ala verədilər. Yenə. Bir yan tərəf yukarıdakı jemperlərimiz yenə. Bulanam, işi jemperlərimiz həm 200 satılından bir dana kan, 150-dən həmməsini bər-bərəmə işləmə. Yukarıda həmməsi mi? Avan, 150 min sonla. Pəstə kurtke var ekənək. Kurtkelərimiz tüyə yünlü, inək. Dım zor nərsə, iki xil variantı bax. Gəlib, görüb, ala verədilər Xitayınki. İçəm, liçebni nərsə, razmeri 48-dən 58-əcə. İmi modelinin kuru karası var. İbi modelimizin iki xılı var yine. Karası bilən şunisi var. Giyəndə dım hoşray bo'lib turadi. Aniq original narsa gəlib giyib görüb aladılar. 800-əm, 780-əm, 770-əm verdik. 750-dən ətib bərəmə yenə. Gələdi yaqqanını tənləb. 750 ətib ala verədilər. Üzəri gəlib yanına gəlib görməyincə baha bərib bo'lmaydi bəbir. Telefonda bilən hakiki nərsə bəbir başqaça boladı. Köpçülükə telefonda görüb yakadıdan geyəndən ki yakmay qaladı. Köpçülükə telefonda yakmay yanına geyəndən ki bu vəcdim başqaça ekən deyirlər. Şunun üçün gəlib görürlər. Havan şunun üçün gəlib bemalal görüb, giyib görüb yaksa ala verədilər. Paltonlarımızdan 600, 580 sat verdik, 550-dən ətib bərəmən yenə. ML razmer boladı, 48, 50 giyadonlaraça, 52 giyadonlaraça boladı. Sifəti zor. Küçük açmaydı. Bemalal giyib, həm yürütdülər. Variant ekən bu. Havan. Bulanı 550-dən ətib bərəmiz yenə. Gelip görüp tanlab yaqqanını alaverediler. Indi bir de yukarıdaki kurtkelerimiz. Yine bularını 450'den satverdik. Köpçülük gelip bizi xarid etken. İş orada hazır indi kalganı. Yine iç şu bakıylası yine. Bundan ham bir dana kaptı. Bularını yaqqanına gelip 400 mingdən tanlab giyip görüp alaverediler. İş orada bar yine. Bu nərsələrimizlə. Keyin yine köçəyə gəlamiz. Köçədən bu jemperlərimizdən işi 3 kaptı bir də bundan ham 200'dən tip verəmiz. Kalın, acayip jemper. Bir şubamız yankı köçədə içanda görgənimizdən, bir də köçədə birisi duran ekan 600 veradi onumuzdan. Bu şubalarımızını 250 ming so'm mana tip verəmiz. Bular kiçkina razmerli. 48-52 dollara bo'ladi. Belbağam var, kisəsində qoyubmiz yine. Bular 250 ming so'mdan renglari bor mana yine. Maloshniy, qara. Bu şubalarımız ham 350lik yine. Bular ham 350lik. Hər xilliləri var bunun. Yine maloshniysi, oqi. Bular ham 350'dan. Keyin bunda kurtkalarimizning şu qalğanları 300 ming so'mdan atib beramiz bular. 300'den mi bular? Tavan, şular 300'dan. Qaytmaysizmi başqa? 300, 350 ham, 380 ham sotilgan buni o'zi 300 ming so'mdan atib beramiz. Keyin shundan bani bularimiz 250'dan beramiz yine. Bu ham vitrovka yine. Jaket atib ham giysangiz bo'ladi, kurtka atib ham giyaverasiz. 300 ming so'mdan. Bu kalta paltonimizdan ham bir 200-300 qoldi. Buni 400 atib olaveringlar yine. Yankını kalta xilisi. Kurtka olganlaringiz yaxshi. Endi bunga sovuqda, lekin Endi kime o'zlari biladi. Endi palto kerak desangiz o'tgan aynan yil bular ham bor. kurtka olgan odam ko'pisi palto olib turibdi. Baba almashlab giymaga. Bularimiz yani şu içanda görganlarına. Buları 300 mingdan beriladi uzini. Buları 400'dan yine. Yine buları. Bular iki yanlama giyiladi o. İçanın ham giyiladi, banın ham iki yana giyilaveradi. Ana 400'dan atib beraman. 480, 450 sotilgan. Bu 150'lik kurtkamizdan yine 400 kaldı iş orada. 150 ming, eng? Avan. Geladilar bunu hozircha so'rab keldilar, lekin razmerlari yo'q. 48 ga odam bo'ladi ko'ri. Ha. Do'konimizni yana bir yine Solih 555 Hamkorbankni yoni bemalol kelaverasizlar, kutib qolamiz hammangizni. Agar narxlarimiz sizlarga yoqsa, shunday narsalarni hali olib uspet etmagan bo'lsangizlar, hammangiz bemalol kelib xarid etib, yoqqan narsalaringizni giyib ko'rib olishlaringiz mumkin. Hammangizga duo qilib, shu yaxshi kommentariyalarni yozib, duolaringiz uchun Alloh rozi bo'lsin. Men ham sizlar uchun duodaman. Hamma kiysa karamlaringizga barakat bersin iloyim. Sizlar kelib hazratli yoqqan vajlaringizni giyib ko'rib olib yuraveringlar. Bemalol kelib xarid etasizlar, kutib qolamiz hammangizni.